Qadrin bilishmayapti. Ularga qilamiz gohida in'om, bugun maza qilibdi akamiz Ilhom. Yaxshi kunlar kelar bilmayaptilar, hatto bugun ular tinmayaptilar. Kimnidir kirgizib ba'zan eshikni bo'shatib qo'yishyapti, qarang tepkini. Yaxshi kunlar kelar bilmay qolamiz, qo'llarda o'ynaydi oddiy bir so'mka, bizni qilishyapti hozir съёмка. Hayot lekin shu kunda qolib ketdimi? Kimlardir ba'zida nolib ketdimi? Kimlarga bo'ladi oddiy so'lovi, qarang yarashibdi, qarang mo'ylovi. Bilmay qolamiz, ular o'tkazadi har bir onini, bugun yo'qlab qo'yay akamjonini. Hayot shunaqadir bilmay qolaman, ko'rsam bo'ldi faqat o'yga tolaman. Yaxshi bo'lsa bo'ldi faqat muomala, baxtimizga sog' bo'lsin hamma domla. Bugun kunlar yaxshi bilmayapsizmi? Kimlardir bo'ldilar ba'zida ovul, nega xomush turibdi ayting qorovul. Kimlar ko'nglin ba'zan olib yurishibdi. Ba'zan qatlarda turib qolib yurishibdi. Ular informatikada bo'lib bo'rozi, bugun so'yildimi qarang xo'rozi. Hayot ne kuylarga solib ketsa ham, kimdir ko'nglini ham olib ketsa ham, siz battasiz endi kimlar qilar ishingizni, kulganda maqtaysiz tillo tishingizni. Aka, so'rida yaxshi narsalar tashavvur. Do'stim, alohida o'tirmay tashavvoringlar. Hayotni lekin bilmayapsizlar, hatto daraxt shoxidan tushmayapsizlar. Kimdir tushgisi kelmas daraxt shoxidan, mazza qilib ichyapsiz hozir oqidan. Evoh, ba'zan yurasiz hatto xatoda, yurmang endi faqat kayf u safoda. Ba'zan hayot nima o'rtanib qolmasin, yana bolalar sizdan o'rganib qolmasin. Ana shu gaplar kerakmi deydi. Halavoz usta. Rahmat.